Mana shu xo'jayinim bilan birga to'ylar qilib yaxshi yurishimizga tilakdoshim. O'zim 100% hali sog'liq odam emasman. Shu akam yonimda qolish uchun harakat qilyapmiz qo'ldan kelgancha. Mana bugun ertalab sahardan keyin mol bozoriga aytavdik kecha. Hammasi borishdi mol bozoriga. U bo'ylimi o'zimiz bog'da ahamiyatli. Shu kishilardan примерно nechta odam harakat qilyapti shuni hozir? Kamida 50 ta yoshlardan harakat qilyapti. 4 kun, 5 kun oralig'ida kimdirda hayoti yaxshi bo'lib ketishi yoki kimdir oramizdan ketishi haqida bo'lgan voqea. Bular o'sha insonni do'stlari, mahalladoshlari. Mana bu inson shu insonni ukalari. Aytdilarki, agar dedi, akam dedi, hayotda yashab ketishi uchun dedi, jigarim akam, jonimni so'rasa ham berardim. Sabab biz uchun ota yo'lli edi. Otamni ko'rgandek bo'lib turardim deb gapirdilar. Hozir o'rtoqlariga, qadrdonlariga yuzlandik, mahalla kuydan, qo'shni qishloqlardan ancha yig'ilibdi. 12 ming, 13 ming atrofida pul yig'ilgan. Yana bir 10 ming, 12 ming atrofida pul kerak bo'lyapti. Endi bugun bizni shu videomizni sizni oldingizdan chiqarib qo'yib, bir narsaga guvoh qilib qo'yish emas, lekin qo'ldan kelsa 1000 so'm ham ehson bo'ladi. Bugun shu ro'zani muborak kunida hammamiz majbur bo'ldik murojaat qilib chiqishga. Men bu insonlar bilan bugun ko'rishyapman. Kecha men bilan bir joyda o'tirib, dasturxonda o'tirib yo bir joyda cho'chgan insonlar emas. Xudo uchun, Alloh uchun bu yaxshilik qilgim keldi xonadonga. Xohlasangiz qolgan gapni bu inson gapirsin, xohlasangiz do'stlari gapirsin. Bo'lib turgan voqeaga sherikmiz hammamiz. Mana shu xonadonda ikkita aka uka, ikkita oila yashaydi. Shuni sotib yoki birovga garovga qo'yib evazida ham shu akamizni sahro qilsak bo'ladimi deyishgan masalaga chiqishuvdi. Lekin hozir imkoniyatlari yo'qligi mobaynida 5 ta bola vatansiz ham qolib ketmasin degan maqsadda shu mahalla-ko'y hamma yoshi kattasi hammasi birdan bo'lib shunga harakat Уже qilgan joyimiz. sotadigan yoki bir Ha. garovga qo'yadigan holat ham Holat ham yo'qda. Bu yerda faqat shu xalq bilan bitib ketayotgan bitta bir insonni hayotida. Sen ag'da yordam ber, nimaga menda imkon pul ber, katta pul bergan imkoniyatim yo'qda, hech bo'lmasa shu tomondan bo'lsa ham yordam beray o'g'lim, yur sen ham chiq, men ham chiqay deb. O'rtog'ingiz adashmasam? Yaqinroqmiz, birga katta bo'lganmiz, birga o'ynab yurganmiz. Nogahon kelsang yonimga, Azroil ko'z tikib jonimga, iltimos tegmay tur poklanib, borayin Allohim yoniga. Akam ota-onamni ota edi biz uchun. Jigar akanu jonimni berishga ham tayyorman. Hamisha baxtimiz sog' bo'lib yurishini Xudodan so'rab qolaman. Do'stim, doim mahalla, doim birdamiz, yoning'izdamiz, hech qachon yolg'iz emassiz, doim birga bo'lamiz. Xudo xohlasa tuzalib ketish bo'lib ketsa, Xudo xohlasa farzandlar to'yga bosh bo'lib turasiz. Mana shu yerda Xudo xohlasa to'ylar qilamiz farzandlaringizga, Xudo xohlasa bosh bo'lib turasiz. Mahalla doim birgamiz, xalq doim birga turamiz. Yaqinda bir yangi qishloqda ehson yig'ib yuruvdik. Bir xo'jayin o'tib qolgan bir opani ta'sirli gapim juda menga ham ta'sirlandim. Pulim yo'q deydi opam. Mana shu uyimda dakan tovuqlarim bor deydi. Ana shuni tanlab olingni, shuni olib ketib menga shu akaga ehson bo'lsin dedi. Shunday ko'rdim, hayajonlanib ketdim. Yig'ladim, kelib 15 marotaba ko'rib, u videoni ko'rib ta'sirlanib yig'ladim. Onamga qo'yib bersam, onam ham yig'ladi. Hech bir bandani otasi o'lmasin. Hayit namozlarida har bir otani o'zidan olishlikni hayit namozida, hayitliklarda olishlikni Alloh taolo nasib qilsin. Men 4 yoshlikda otadan qolganman. Hech bir banda bunday yetim bo'lib qolmasin. Hech bir men orlanmayman. Bugun mol bozorida turdim. Hech qachon men uyalmayman. Nimaga mo'minda haqqi mana shu Ramazon oylarida mana shifo bersa Alloh taolo ajrmas, Xudo xolasa. Biz o'tgan shanba kundan shu akamizga, Qodir Lazvi akamizga ehson yig'ishni boshlaganimizda juda ko'p qishloqlarda bo'ldik. Shu Bag'dod tumanidagi barcha jamiki qishloqlarga nisbatan Paxta qishloq, Matqulobod, Cheksaroy, Chektuvoda, shu Labtabaza, Qo'sh tegirmon, Ultarma hammasiga bordik, Xudo xolasa. Uni ichida 1000 so'm, 5000 so'm, 2000 so'm, 100 ming, 50 ming, 200 ming berganlar bo'ldi. Xudoga shukr. Shuncha mablag'ning ichidan yig'ilgan summamiz hozir shu 12 ming oshiqroq ziyodroq pul bo'ldi, Xudo xohlasa. Birdamlikda bo'lib, shu 12 ming ziyodroq pul yig'dik. Akamizga lekin 25 ming dollar AQSh dollari so'rashdi. Shuni endi biz qo'limizdan kelgancha harakat qildik, mahalla uylardan harakat qildik, yordam so'radik. Xo'p, qayerga borib, kimni eshigiga borishni bilmaganligimiz uchun xalqdan murojaat qilib, iltimosnoma bilan chiqishimiz shu. Barchalarimizni ehson qilganlarimizni Alloh dargohida qabul qilsin. Hammalaringga rahmat. O'zimni ham niyatlarim bor edi, shu farzandlarimni to'ylarini ko'rish, ayamni hojiga jo'natish, shunaqa orzu havaslarim bor. Ozgina sizlardan shu sog'ligim uchun ozgina Men o'lsam birovga qiyinmas, o'ldi deb ko'zlari tiyilmas. Hammaning yodidan chiqsam ham, lek onam ko'z yoshi tiyilmas. Jigar sirroz tashxisi qo'yilgan ekan, 3-4 darajasida ekan hozir. Shu akamizga endi Xudo xohlasa ozmi ko'pmi mahalla-ko'y, shu yon atrofimizdagi mahallalardan imkoniyatimiz darajasida yig'ilgan summamiz shu 10 mingdan ziyod, 13 mingga yaqinroq pul bo'ldi. Xalq bilan juda ko'p ishni boshlaganmiz. Hammasida o'zbek xalqi birlashgan, o'zbek xalqi qo'ldan kelgancha yordamni qilgan ekan. Bugungi kun siz uchun bo'lsin aka. Bugungi 5 ming so'mmi, 10 ming so'mmi qanchadir endi qo'limizdan kelgan. Mana shu uyda kimni qarshisidan chiqib qolsa, Xudo bekorga chiqarmadim oldidan. Xudoyim hamma narsani behikmat bermas ekanda. Bugun ko'rib turgan shu videomiz tagida ham bitta haqiqat turibdi. Yo qarshida bir qadrdonimiz kimnidir uchun suyukli ota, kimdir uchun yaqin do'st, kimdir uchun aka. Muhimi bir jigarimiz mana shu yerda Allohdan shifo so'rab, bizdan yordam so'rab turibdilar. Alloh bizni agar sababchi qilib bersa, jannatda bitta eshikni ochilishga sherik bo'lib qolsak, shunga xursandmiz. Xalqimizdan nima so'raymiz? Yordam so'raymiz Allohdan. Endi bugungi qilinib turgan ehsonimiz 4 kun vaqtimiz bor ekan, 4 kun. Balkim 14, balkim 13, balkim 15 qaysidir kun uchib ketishi kerak ekan. Ozgina vaqt qoldi qadrdonlar, mana shu inson uchun. Bugun anchadan bir ehson olib chiqmagan edik. Bugun bu insonni iltimosimga yo'l bermadik. Sabab vijdon yo'l qo'ymadi. Endi agar bugun siz shu inson uchun vijdonan 5 ming, 10 ming, 100 ming qanchadir shu qo'yilgan kartalarga pul tashlab bir ko'nglingizdan o'tkazib qo'ysangiz, Alloh shifo bersin deb yozib qo'ying. Rosa yordam qilgisi qo'lidan kelib imkoniyati bo'lmay turgan insonlar bo'lishi mumkin, shuni birovga tarqatib qo'ying. Ya'ni birovga shu o'zimizni bir sal o'ziga bir yaxshiroq oilalar bor, qadrdonlarimiz bor. Mahallada bir sal yetakchilar, kimgadir ehson qilsam, kimgadir yaxshilik qilsam deb yurgan odamlar bor. Shuni manfaatli bo'lish uchun tarqatib, imkon bo'lsa, shu mahallamiz gruppalarimiz bor, gruppalarga tashlaylik. Qanaqadir imkoniyat bo'lmasa, rasa bo'lmay turgan holatda tagiga Alloh shifo bersin deb yozib qo'yinglar. Men o'lsam birovga qiyinmas, o'ldi deb ko'zlari tiyilmas. Hammaning yodidan chiqsam ham, lek onam ko'z yoshi tiyilmas. Bugungi choyxonani, bugungi o'tirishni, kechki paytgi iftorni, o'sha duoda ochilgan qo'lni hammasini bugun shu inson uchun qilaylik. Hammasi Alloh. Alloh beramas, hech gap emas. Shu o'rtoqlarim sizlar qator o'ynab kulib yursam, men ham shunga xursandman, jon bolalarim. Qilgan mehnatlarga rozi bo'linglar. O'zi dard beribdi, shifosini ham bersin ilohim. Ko'plarni qatorida shifosini bersin.